Assalomu alaykum hammaga. Biza Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidamiz. Qilchinoq degan joyda Gulobod mahallasida Oybek og'ani uyindamiz, do'stlar. Yo'lni tushuntiradigan bo'lsak, bu yonimiz Bo'stona chiqib ketadigan yo'l. 200 metr yursak, Bo'stona chiqib, chap aylansak, Bo'ston yo'luna chiqamiz. Bu yoqimiz Beruniydan To'rtko'l tarafi aylanaverishda ikkinchi svetofordan keyin chapga kirib ketib, to'g'ri kelaversangizlar, shu yo'lni oxiri katta yo'lga chiqmang, shu uyga kelasizlar, do'stlar. Berimiz ko'mirdan отопление o'tirib berdik. Xudo xohlasa, hammani qizdirib, yoqib, tekshirib topshirdik, xudo xohlasa. Ishimizni полный 4 kunda bitirib topshirdik. Hammani ishimiz 100% самотек sistema bo'ldi. Demir turbadan o'tdi, 25lik, 32lik aralash bo'ldi. Общий 9 yere batarya qo'yildi, 11 точка bo'ldi, do'stlar. Berimizda общий 139 штук dur alyumin batareyalarimiz ketdi. Shuningdek, 32likimiz 37 metr, 25likimiz 48 metr ketdi, 20lik 25 metr ketdi. Mo'rliq turbalari o'zida bor ekan, 150lik 1,5 metr, 4 kitobli kotelimiz qo'ydik. Qolgan mayda-chuyda hamma narsalarni akkaldik, do'stlar. Turbalarimiz hammasi 2,5 qalinlikdagi turbalardan akkab bitirib berdik. Bu yana birinchi batareyamiz. Berimiz общий yerimiz eshikdan kirgan yeri hisoblasak 48-50 kvadrat chiqdi. Bu yere 25 штук bir yere qo'ydik, 20 штук bir yere qo'yib berdik. 45 Общий 45 штук qo'yildi hammarimizga. Har doimgidek turbalarimizni 90 gradus bukib, rezvolarni yunib, российский latun kranniklarni qo'yib berdik, do'stlar. Devorlarimiz da ochildi. Ertang suvoq шпаклёвка обой etganda hech qanday xalaqit bo'lmaydi. Barimiz 20 штук bo'ldi. Ben palachini bandan kelib, обраткasini oraqaga kirgizib yubordik. Bu ikkinchi batareyamiz edi. Ne yapıyorsunuz? Spalnya. Yanımız spalni. Yanımız 32, bu yanlarımız bunu 25lik bo'lib ketdi. Bu yerimize обраткasini ham shu yerda o'tirdik. O'tirib yubordik. Bu yerimize 15 штук qo'yildi, do'stlar. Bu uchinchi batareyamiz. Ulan şey hani şurada. Bu yanımız zal ekan, kichikroq zali, o'zi ikki zali bor ekan. Bu yerimiz ham kotelimiz shu pechni orqasida turibdi. Shu yerdan kotelni chiqarib yubordik. Bu yerimiz полный 32lik bo'ldi. Bu yerimizga ikki oynani tagine 13 штукdan ikki yere qo'yib berdik, do'stlar. Bu yanimiz 25lik bo'lib ketdi. Bakimiz ham shu yerdan chiqarib yubordik. Bakimiz koteldan 6 metr uzoqlikda. To'rtinchi, beshinchi batareyalarimiz edi bu. Bu yanimizda yana bir zali bor ekan, kattaroq. Bu yerimiz полный 25likdan bo'ldi, podacha uratkalari. Bu yanimizda dalondan 25 ga deb chiqarib bitirib yubordik, do'stlar. Bu yerimizga 15 dan 2 yere qo'yib berdik. Общий 30 штук bor bu yerimizda. Eshak devori ochiq, bu yoq devorlar ham ochiq ekan. Bu 6-chi, 7-chi batareyalarimiz edi. Bu yoqda bani kuxnyasi bor ekan, shonam ikki yere qo'yib berdik. Bu yerimiz, bu yog'imiz ikki etaj ekan. Podachi shu eshikdan keldi, uni tushirib, lestnitsani yana tushirib, bu yerdan chiqarib, stena ichidan bu batareyalarimizni o'tirib yubordik. Bu yerimize 10-15 штук qo'yildi. Bu yerimiz kuxni. Oxirgi tochkamiz bir yoqdan suv chiqib qo'yaverdik. Baylanıştan pişiriverdi. Bu 8-chi batareyamiz. Bu yanimiz banisi. Kafelchilar ishlab bitdi. Bu yerda ham remont ketib turibdi. Bu yerimize 8 штук qo'yildi. Turbalarni bukib, bu yerimizda yana bir batareya qo'yildi, lekin hech yerine stik urilmadi. Rezvoyni bukkanligimiz sababli lishni harakat, lishni stik urilmadi. Batareyamiz ham olib qo'ygan ekanlar, kafelchilar kafel bosganda o'zlarimiz olib beramiz dedilar. Bu oxirgi 9-batareyamiz do'stlar. Bu uyimizda общий котел, radiator, hammasi qo'l haqqi, hamma narsasi bo'lib 32 million 371 ming so'm pul bo'ldi do'stlar. Hammasi котел shuni ichidan batareya bilanmi boshqa narsa degan savollar ko'p bo'ladi. Hammasi bittisi shu pul bo'ldi. Yerimiz ham o'zimiz ishlab chiqarib turgan 4 kitobli, ichida 14 dona 22 rossiyskiy turbasi bor kotelimizni qo'yib berdik. 4 kitob bor, turbasi bor. Jo'g'diradigan ham 8 dona 22 rossiyskiy turbalari bor do'stlar. Datchiklarni o'rnatdik, termostatlarni, ventilyatorlarni ham o'rnatdik. Xohlasa nasos sistema, xohlasa samotyok sistema etib ishlatishi uchun 32lik kraniklarimizni amerikankalar bilan qo'ydik. Ertaga mabodo buziladigan bo'lsa, yechib olib almashtirishlari uchun Nero firmasining yaxshi nasoslaridan filtrlarni qo'yib taxlab berdik do'stlar. Buni ishlatish tartibini kelinmayim ishlatadigan shu an videoda aytib o'tib ketaman. Nasosni ishlatish tartibi ketdi. Nasosni to'qa qo'shishdan oldin ish 32lik kranikimizni iladi. Shunday yarim etib iladi. Ilgandan keyin nasosni ikkinchi sxorchda qo'yadidan nasosni qo'shadi. Xohlagancha, xohlagan vaqt qo'shadi. Keyin mabodo svet o'chgan taqdirda nasos to'xtalibdi, birdan o'chib qoldi, kelib mana shu kranikimizni ochib berishi kerak. Bo'lmasa kotel shaqirdatib qaynatib yotadi. O'chmayin, o'zim o'chiraman bo'ldi, nasos kerakmi degan vaqtda shu kranikimizni ochadidan nasosni to'qdan qo'parib qo'yaveradi do'stlar. Samotyok sistema bo'lib ishlayveradi. Hozir tekshirganda hech qanday nasos qo'shilmadi, hammani 100% samotyok sistema etib qizdirib tekshirib berdik. Keyin nasosimizni aytdik, datchiklarimizni aytib o'tamiz. Shu ventilyator datchiklarimizni ishlatish tartibini. Buni постоянно ishlatish shart emas. Agar qachonki izg'ar o'din yoqchaq bo'lsa, izg'ar ko'mirlar yoqchaq bo'lsa, shunda ishlatgan ma'qul. Agar постоянно bunda ishlatsa ham bo'ladi, lekin bunda ishlatsa ko'mir rasxod sal ko'proq bo'ladi. Shuning uchun maslahatimiz kotelni noldan yoqchaq vaqti bu ham shu pesh yoqqanni pesh yoqib ko'rgandan buni ham yoqadi. Ichine jo'g' etadi. Hatto bir 10 santi jo'g' etgandan keyin ustuna ko'mir 2 chelak, 3 chelak xohlagancha salatdan ventilyatorimizni gradusini 40ga qo'yib qo'yadi. Keyin ishlab boshlaydi, ushlab boshlaydi. Nasosni ventilyatorimiz shu 40ga qo'ysangizlar 50 gradus olib borib o'chiradi. Nima uchun desa 40 da o'chirsa tushak bo'lsa yana ishlab ketadi. Shuning uchun 50 gradus olib borib o'chadi. Bu 50 ga olib borish uchun ham 15-20 minut yonadi. Bu vaqt mobaynida ko'mir polni olishib bo'lgan bo'ladi. Keyin ventilyator o'chgandan keyin buni yana qaytarib nolga qo'yib qo'yaveradi do'stlar. Bu ventilyator o'chdi degani kotel o'chib qoladi degani emas. Ma'lum miqdorda shu o'rnidan havo so'rib yonib turaveradi. Agar постоянно bunda ishlatadigan bo'lsa, ichida ko'mir bo'lishi kerak. Agar mabodo ko'mir tugab qoladigan bo'lsa, ventilyator uflab yotaveradi. Bu narsa 24 soat ishlatish uchun chiqmagan do'stlar. Buni shu ko'rib ko'mirni olishtirish uchun ishlatsa, mana hammasi zo'r bo'ladi. Keyin qopqoqlarimiz 4 dona qopqoq bo'lib, bu yerimizdan ko'mir solinadi, bu yerimizdan kuli olinadi. Ustidan kitoblar tozalanadi do'stlar. Tozalangan vaqtda mo'rg'on tozalanib, ichine qo'l sig'adi, polni ish qaray qopqog'ini ochsa, unda pasidan ochib olib tashlab yana beklab qo'yilaveradi. Katullarimiz ham alohida mehr berib, pishiganlarimiz ham kraska o'tirib taxlab yubordik. Kotelimizni bog'ga chiqaverishda tomining ichine shunday kichkina kotelxona deyatib solgan ekanlar. Shu yerda turaversin dedi. Ozgina tutun chiqishi mumkin ochiqda beklaganda desak farq yo'q dedi. Ichanlar eshiklarni beklab qo'yamiz, bu yoqqa o'tmaydi dedi. Shu yerga qo'yib beraver dedi. Talablarga binoan uyning egasi bilan kelishgan holda shu yerga qo'yib berdik. O'zlarimizdan o'zlarimiz qo'yganimiz yo'q. Biza deshani tavsiya etdik, yo'q. Shu yerni eminlik kotelxona uchun qo'yib qoldirganman dedi. Shuning uchun o'zini aytgani uchun qo'yib beraverdik do'stlar. Keyin datchiklarimiz yana 65 gradus ko'rsatib turibdi. Ko'mirimiz yonishi. Azbestlar kiyizdik, 150lik azbest bo'ldi. Mo'riliq trubalari o'zida bor ekan. 114lik trubadan 5 metr chiqib turibdi do'stlar. Mana tozalash tartibini aytib o'tib ketsak, bu ko'mir kotel qo'yildi, отопление o'tdi degani quruq ko'mirni yoqib turaveramiz, qizib yotaveradi degani emas do'stlar. Buni har 10 kundan, haftadan ishlarini ko'rib, agar tiqilib trubalarni, listlarni ko'mirni ugar yopishgan bo'lsa, shularni olib tozalab turish kerak. Iloji boricha chaldim tez-tez tozalasangizlar, ishlar toza tursa, shuncha qizdirish effekti yaxshi bo'ladi. Turbaga lisini ugar yopishsa, уже ugardan keyin lisi o'tincha anchagina ko'mir ketib qoladi. Cho'llarni ham inobatga olib tez-tez tozalab turish kerak. Endi xotin-qizlar uchun sal qiyin bo'lar, lekin erkak kishiga bu ishlar hech narsa emas. Erinmang, shuning uchun yoqib yotadi. Iloji boricha o'zbek ko'miri yoqish tavsiya etiladi. Nima uchun desa, qozoq ko'miri ichida saqqizi bor, bilinmay ish qilib kotelni yoqqan vaqti listlarni, turbalarni yopishish ehtimoli katta. Turbalar ham ichine yopishib qoladi. Shuning uchun iloji boricha o'tin, tappi, briket ko'mir, o'zbek ko'mir yoqishlaringizni tavsiya etamiz. YouTube kanalimiz logotip bilan tushirdik. Siz ko'rib kuzatib boraverasizlar, layklarni bosib, kommentariyalarni yozib, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Xudo xohlasa bizning keyingi ishimiz Xiva tumanida bo'ladi, Arvikda bo'ladi. U yerdan xudo xohlasa podключатib, yoqib, qizdirib, tekshirib topshiramiz. Ishlarimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a, Beruniy, To'rtko'l tumanlarida xizmat ko'rsatamiz. Xorazm viloyatini Hazorasp, Karvakacha boramiz do'stlar. Ishimizga 1 yil garantiya, shu 1 yilning ichida kamisi bo'lsa ko'rib taxlab beramiz 2-3 kun raisasi bilan. Nima desa birovning uyida ishlab turgan bo'lamiz, ishni tashlab chiqamiz. Shuning uchun shu uyni bitirgandan keyin mabodo kamisi bo'lsa ko'rib taxlab beramiz do'stlar. Ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol bog'lanaverasizlar, ish olib turibmiz. Xudo xohlasa avvalgi uchurt emas, 2-3 oydan keyin ko'rib taxlab beraveramiz. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, ko'mir otopnini bitirish istagida yurganlarga yuborib qo'yasizlar. YouTube statistikasiga kirib ko'radigan bo'lsak do'stlar, 80% odam bizani obuna bo'lmay ko'radi ekan. Qo'llab-quvvatlab tursangizlar, xudo xohlasa obunachilarimiz soni ko'payishine sababchi bo'lasizlar. Layklarni bosib, kommentariyani yozib turishlaringizni so'rab qolamiz do'stlar. Siz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat hammaga e'tibor uchun.